Keyingi nomzodimiz borlar. Zokir G'ulomovich. Hocam kolu. Ola yapma ulanı. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum hurmatli nomzod. Sizga yaxshi eshitilyaptimi? Ha, yaxshi eshitilyapti. Hamma ko'rinyaptimi? Ha, ko'rinyapti. Mani ovozim sizlarga yaxshi eshitilyaptimi? Ko'rinish. Ha. Hurmatli nomzod, e'lon bo'yicha Axborot texnologiya xavfsizligi boshqarmasining bosh mutaxassisi vakant lavozimiga qo'yilgan talablar bo'yicha ikkita bosqichdan o'tib, 3-chi bosqich suhbatga taklif qilinganingiz bilan tabriklaymiz. Avvalambor, sizni 3-chi bosqichda shaxsiy kabinetingizga yuborilgan ma'lumotlarga ko'ra bitta mavzuni tanlab, bizga prezentatsiya qilib berish kerak edi. Xabaringiz bormi bundan? Aha, xabarim bor. Olgansiz. Aha. Yana shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bu hamma hozirgi suhbatimiz yozilib boriladi. Hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 6-iyuldagi korrupsiyaga qarshi kurash faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 5177 qaroriga muvofiq 2021-yil 1-sentabrdan boshlab davlat hokimiyati va boshqaruv organlariga ishga qabul qilishni ochiq tanlov asosida amalga oshirish hamda tanlov doirasida o'tkaziladigan sinov tadbirlarini internet tarmog'i orqali to'g'ridan-to'g'ri uzatilish nazarda tutilgan. Shuni inobatga olib, siz bilan yozib borilayotgan suhbatimizni vazirlikning rasmiy YouTube kanaliga joylashtirishga rozilik berasizmi? Rozi bo'lasizmi? Mayli, mayli. Rozisiz. Hop, unda komissiya a'zolari bilan sizni tanishtiraman. Bugungi suhbatimizda Axborot texnologiyalari va xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i Karim Fotabek Ishmamatovich qatnashadi. Axborot texnologiyalari va xavfsizligi boshqarmasi bosh mutaxassisi Muxtorov Ulug'bek Mahmayusupovich qatnashadi. Inson resurslari va xodimlar salohiyatini rivojlantirish departamenti direktori o'rinbosari, xodimlar bilan ishlash bo'limi boshlig'i Dumanov Shuhratali G'ulomjonovich qatnashadi. Yuridik departamenti direktori o'rinbosari, huquqiy ta'minot bo'limi boshlig'i vazifasini vaqtincha bajaruvchisi Kuchiyev Suhrob Qurbonnazarovich qatnashadi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi kadrlar ma'muriyatchiligi departamenti bosh inspektori Tagayev Kamol Kamilovich qatnashadi. Inson resurslari va xodimlar salohiyatini rivojlantirish departamenti inson resurslari va kadrlar salohiyatini rivojlantirish bo'limi boshlig'i Milibayeva Gulnora Achilovna hamda shu bo'limi bosh mutaxassisi Ruzukulova Aqida Baxtiyorovna qatnashadi. Suhbatga tayyormisiz? Tayyoran, tayyor. Bo'ldi, unda prezentatsiyasi qo'yib bering, boshlaymiz. Tak, uchta mavzudan men foydalanuvchi interfeysini loyihalashtirish bo'limini tanladim mavzusini. Keyingi slaydga o'tsak, foydalanuvchi interfeysini loyihalashtirish hozirgi zamonaviy tendensiyalarni hisobga olganda foydalanuvchiga qulay bo'lgan shaklda loyihalashtirilish kerak. Bunda grafika, tasvir, video o'shalarni foydalanuvchiga qulay shaklda o'sha veb sahifalarga yetkazib berish loyihalashtirish kerak bo'ladi. Tak.
Web dizayn asosan ikkiga bo'linadi. UI dizayn bilan UX dizayn. UI dizayn bu nima? UI dizayn bu inglizcha user interface, ya'ni foydalanuvchi interfeysi. Mana slaydda keltirib o'tganman ikkita holat. Birinchi holatda, ya'ni chap tomondagi holatda bu dizayn bu yerdagi dizayner ranglarda, misol uchun o'sha kontentni aformat qilishda xatolari bor. To есть ikkinchi o'ng tomondagi dizaynda esa bunda hammasi to'g'ri qilingan. Mana bunga sababi mana bu yerda ot tiplari, ya'ni o'sha blokka davr bo'lgan chegaralarda farq bor. İkincisi, mana bu tamamıga, mana meşhem sizlerde görünüyordu. Mana bu tamamıga, misal için itibar verirseniz, itibar verirken bu sularınız, yaklaşık bitti, content ki okşap koyar. Bunlar, bu narsa iki kıl content asılsan. Hoş, faydalanı üçüge kulayı rakılıp görsatış için, designer uşa holatını çıraylı rakıp, anırkı bitkazış gerek. Tamamdaki ekranda, mana bu yerda rangni to'g'ri tanlagan. Sababi tekst o'qsa bo'ladigan. Bu tomonda rangni to'g'ri tanlamaganligi uchun tekstni bo'yinagi ruschasiga aytganimizda читабельность kam. A bu tomonda rangni to'g'ri tanlaganligi sababi odamni bir qaraganda e'tiborini qaysi kontentga jalb qilishligini ko'rsatib boradi. To'g'ri urg'u beradi. Mana ikkinchi tak mana meshkam turgan tomonda mana bu yerda ikkinchi darajali mavzu hamda uchinchi darajali mavzular hamda o'sha uchinchi darajali mavzularga taalluqli kontent bu yerga aniq berilgan. To'g'ri foydalanuvchi birinchi qaysi kontentga e'tibor berish kerak? Foydalanuvchini yo'naltirib boradi. Shu mana shunday loyihalashtirishda UI dizaynerlar o'sha foydalanuvchiga qulay qilib boradi. Şu üçün UI dizaynerlar kerak. Tak, ikinci slaydımız. Endi UX dizaynerlar. UX dizaynerlar, bu UX İngilizce söz bu. User experience, yani foydalanuvchi tecrübesi. To есть foydalanuvchini tecrübesinden kelib çıkıp, foydalanuvchiga tushunarli qilib kontentni ko'rsatish kerak. Bu yerda UX dizaynerning vazifasi. Mana chap tomondagi ekranimizda bu yerda tovarlarni ro'yxati deb olsak, bu yerda karusel, ya'ni biz aytilda aytganda karusel. To есть mana shu 4 ta tovardan tashqari yana tovar bor. Bu yoqqa surganda qolganlari ko'rinadi. Bu narsani ko'rsatish uchun bu yerdagi dizayner bu yerda dotlardan foydalangan, lekin kirgan foydalanuvchiga sal tushunarsizroq. To есть UX dizaynerlar bu narsani hisobini olib, o'ng tomondagidek qilib yasash kerak. To есть mana bu tomonda mana bu tovarning yarmi bor, demak bu tomonda demak bu tovar bor, ya'ni sursak bo'ladi. Demak bu scroll bo'ladi degan tushunchaga keladi. Xuddi o'shanday UX dizaynerlar asosan qulaylikni ta'minlab berish kerak. To'g'ri, oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, misol uchun hamma mashinani tushunadi. Mashinani boshqarishda skor rechak misol uchun eng optimal joyga qo'yilgan. Uni misol uchun torpedaga ham qo'ysa bo'ladi, o'sha funksiyani bajaradi. Lekin o'shani o'sha aynan o'sha joyga qo'yish qulayligini ular injenerlar hisoblab chiqqan. Xuddi shunday dizaynda ham UX dizaynerlar o'shani foydalanuvchiga qulay bo'lgan holatga olib kelish kerak. Ular vazifasi shundan iborat bular. Tak, web dasturlash haqida gapiradigan bo'lsak, web dasturlashimiz ikkiga bo'linadi, ya'ni front end dasturlash hamda back end dasturlash. Frontend dasturlashda asosan HTML, CSS, JavaScript ishlatiladi. HTML bu
oddiyroq qilib tushunarliroq qilib aytadigan bo'lsak, o'sha veb stranitsani skeletini yasab beradi. CSS esa o'sha yasalgan skeletga stil beradi. JavaScript esa o'sha veb stranitsani funksiyalarini bajarishda yordam beradi. Ana endi backend dasturlashga o'tsak, bu yerda asosan hozirda eng ko'p ishlatiladigan PHP'da ishlatiladi. PHP ishlatiladi. Bu to'y server tomonida serverda ishlaydigan dastur. Manda prezentatsiya tugadi. Savollaringiz bo'lsa. Hurmatli nomzod, ta'zimat uchun rahmat. Endi sizlarni vazirlik o'zini funksionallaridan kelib chiqqan holda sizda asosan o'sha davlat organlari bilan yoki bo'lmasa aholiga xizmat ko'rsatadigan axborot tizimlarini ishlab chiqishga, ularni joriy etish, takomillashtirib borish shularga ehtiyoj bo'ladi. Shuni kelib chiqadigan bo'lsam, shu davlat organlarida o'sha axborot tizimlarini loyihalashtirish bosqichlari belgilab o'tilganda, masalan, loyihani boyagi aytganimizdek texnik topshiriqlari, keyin uni dasturini ishlab chiqish, amaliyotga tatbiq etish, shunaqa qismlardan, bosqichlardan iborat. Ulardan birinchi bosqichi bo'ladigan bo'lsa, bizda asosan o'sha loyihani amalga oshirish uchun o'shani bosh rejasi bo'ladi. Bosh rejasi bu bizda o'sha texnik topshiriqlar xizmat qiladi. Texnik hujjatlar. O'sha texnik hujjatlarga qisqacha tavsif va ularni ishlab chiqish va tasdiqlash tartiblar to'g'risida qisqachagina. Yaxshi, bo'lmasa qisqacha aytaman. Umuman loyihani texnik hujjatlari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, loyiha qilinishda loyihani pasporti bo'ladi. Pasporti, keyin loyihani konsepsiyasi bo'ladi. Konsepsiyasi, keyin loyihani texnik topshiriqlari bo'ladi. Loyihani pasportiga unda loyihani mavzusi, loyihani o'sha muddatlari qachon bo'lishi kerak, yana loyiha haqida qisqacha ma'lumotlar bo'ladi pasportida. Keyin amalga oshirish muddatlari, loyihani maqsadlari bo'ladi. Keyin moliyaviy manbalarini ko'rsatadi qayerdan. Konsepsiya endi o'zoti bilan konsepsiya, bu yerda konsepsiyada to'liq o'sha loyihani qisqaroq qilib aytganda analiz qilib beradi. Misol uchun o'sha loyiha nima uchun kerak, kerakmi, yo bo'lmasa konkurentlari bo'lsa konkurentlari bormi, qanaqa, kelajakda nima bo'ladi, misol uchun o'sha loyihani ishlash tizimida kelajakda qanday o'zgarishlar bo'ladi, nima qiladi, o'sha tomonlarga e'tibor qaratiladi. Kechirasiz. Texnik topshiriqda esa bu loyihani qanday amalga oshirish kerak, nima talablar bo'lyapti o'sha loyihalarga. Bu texnik topshiriq o'sha programmani obspecheniyani ishlab chiqarishda kerak bo'lgan talablar o'z ichiga oladi. Endi bu loyiha hujjatlarini loyihani amalga oshirish uchun birinchi loyiha hujjatlari tayyorlangandan keyin bizda Mininfocom bor, ya'ni axborot texnologiya xavfsizligi ekspertizasiga topshiriladi. Ekspertiza 99 sonli qarori bo'yicha uni standartlarga mosligini tekshirib ko'radi. U tekshiruvlardan o'tgandan keyin loyihani faqat texnik topshirig'ini kiber xavfsizlikka beriladi. Kiber xavfsizlik buni o'sha axborot xavfsizligi bo'yicha, o'sha talablari bo'yicha tekshirib, o'zining xulosasini beradi. Undan keyin o'sha ikki tashkilotdan xulosa olganimizdan keyin loyihani o'sha o'zimizda nima aytganda zakazchi tomonidan tasdiqlaydi-yu, uni keyin o'sha nimalarga web developerlarga beradi ishlab chiqish uchun, loyihani ishlab chiqish uchun. Qisqacha hozircha shunday.
Yana savollaringiz bormi? Dasturlash bo'yicha savollaringizni ayting ulug'bek aka. Dasturlash bo'yicha siz git degan dastur bor, o'sha kod yozishda kodlarda nimasini o'sha tahrirlash tarixini yaratib ketadi. O'sha gitmi, bitbucketmi, githubmi, o'shanda yozgan kodlaringizdan namunalarini bizga yubora olasizmi? Ha, bitbucketda bor, gitlabda ham bor. Tak, sizlarga yuborayimmi? Qanday yuboraman hozir sizlarga? Chatga tayyorlasangiz bo'ladi, chatga, chat bor. Chatga? Yaxshi, tak chatga. Tak, bu yerda linkini tashladim. Hozir sizga bu Bitbucketdagiga hozir GitLabdagini ham tashlab beraman. Uzr, yana savol bor edi. Xullas, o'zingiz ishtirok etgandan tashqari asosiy ijrochilardan biri bo'lib amalga oshirgan loyihalaringiz to'g'risida. Undan tashqari qaysi loyihalarda, mahalliy loyihalarda ishlaganman birga. Misol uchun kooperatsion portal, hozir men o'sha yerda ishlayman. O'sha kooperatsion portalni web interfeysini ishlab chiqqanman. Hamda front-end chastini da ishtirok etganman. Web interfeys to'liq o'zim qilganman, front-endda esa birga ishlaganman. Keyin undan tashqari zarubijni proyektlar mana hozir tashladim. Mana bu remote firmasi bor Rossiyaniki. Ularda ishlaganman front endda zarubijni. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, uni ham ko'rsatishim mumkin. Freelance platformalar demoqchisiz? Ha, freelance platformalarda ishlaganman. U yerda freelance'da 11 yillik tajribam bor. Sizlarga hozir men o'sha accountimni tashlashim mumkin. Hozir chatga tashlayman. Mana shu yerda ma'lumotlar ko'rishingiz mumkin. O'sha freelance'da zarubijni proyektlarda ishlaganman. Hozir aytayotgan xorijiy loyihalaringizni bittasini ko'rsatib berish imkoni bormi? Xorijiy loyihalardan ko'rsatish imkoniyati bor. Tak, hozir men o'sha loyihalar ochib olay, keyin ko'rsataman. Keyin bizda o'sha sizni nimangizni bilish uchun salohiyatingizni biz TC zadacha beradigan bo'ldik. TC zadacha, o'sha TC zadachalar bajarishga siz imkoningiz bo'ladimi sizni? Ha, albatta. Albatta. Yaxshi. Yana savollar bor? Menda yo'q, Otabek. Shukrat aka, Otabek. Buni aytib o'tganimizda bizni yo'nalishimiz bo'yicha o'sha umumiy xullas prezentatsiyalar bilan yoqimiz umumiy savol-javoblar bilan o'sha nomzodni haqiqiy bilim darajasini aniqlashimiz sal qiyinroq. O'shaning uchun buni aytganimizda bu kishini ham o'sha chaqirib kodlarini tekshirib, keyin vazifalar berib tekshirib to'g'ri keladi-da har bir anaqa bizga qatnashayotgan nomzodlarni. Shunday. Tushunarli, bo'lmasa boshqa savollaringiz yo'qmi? Biz tomondan savollar yo'q. Hurmatli komissiya a'zolari, savollaringiz yo'qmi? Yo'q, menda yo'q, menda bo'ldi.
Bo'lmasa, hurmatli nomzod, sizga Otabek aytgan takliflar bo'yicha komissiya a'zolari o'zaro gaplashib, kabinetingizga bu haqda ma'lumot yuboramiz. Yaxshi. Sizda e'tirozingiz yo'qmi bizga nisbatan? Yo'q, e'tirozim yo'q. Sog' bo'ling. Qatnashganingiz uchun katta rahmat. Mayli, salomat bo'ling.